keldim yana. Kechagi ashulalar rosa yoqdi. Aytib yuribman. Ozgina idishlab qoldi endi. Menga qara Zarina, mehmonlar xursand bo'lib ketishdimi eshitdim. Xursand bo'lmaganda qanday ko'rdingiz-ku? Hammasini kayfiyati a'lo darajada. Milon tuta, hey milon suda, ishtaha karnay mana. Nargis? To'g'ri? Sizlarga nima bo'ldi? Nargis? To'g'ri. Kelganimda 3 kun bo'lgan bo'lsa, har kuni bitta qiliq chiqarib turishadi. Yana nima? Oshqash deydilar bular. Ey Xudoyim, ey. Nimaga hammang cho'zilib yotibsan? Menga qara. Turlaring o'rningdan. Menga qara. Nimaga cho'zilib yotibsan? Ey Xudoyim, ey. Voy Zarifa, Rustam aka, oshira ordi shekilli. Naryo'ni buvimga qilib qoldilar. Tur hamma o'rningdan, Ro'shan. Bor, suv olib kel. Aka. Ha? Mana ham to'yimi? Ha, sen tur. Yana vaqtda sizga majbur bo'lsa, tog'amga qanday javob beraman? Buvijon, turing o'rningdan. Buvijon. Sizga vaqtda. Tog'amga qanday javob beraman? Binafsha opa, sizga nima qildi? Binafsha opa. Binafsha opa, turing Binafsha opa. Sizga nima qildi Binafsha opa? Mani o'ldirdi Binafsha opa. Maskani Binafsha opa. Qachon kursa qolmaydi? endi nevarangiz nima qilasiz? Sizdan qo'rqdim, bilasizmi? Voy sho'rim qo'shni. O'zingizga keling. Ha, shoshmay tursin bular. Ha, shoshmay otasi. Otasi ham bitta gapiradi bo'ldi. Qursin. Qanday kunlarga qoldim mana. Qara. Qilg'iluvini qilib, orqamdan qator kelishini qara, turli qator. Pullaring. Ha, pullaring. Menga qara. Seni men nega olib keltirdim, a? Tog'ang kelsin. Seni jo'nattiraman uyingga. Sen yordamchi bo'lasan deb o'yladim. Sen ishing o'g'il ekansan. Sen mashaychi, ha? Eng yomoni sensan, bilasanmi shuni? Eng yomon falonchisan, ishni boshlaysan. Senga-ku umuman gap yo'q. Bo'ldi. Endi ko'radiganlaringni ko'rasanlar. Dadang kelsin. Hammasini aytaman. Nima? Meni ajalimdan 5 kun burun o'ldirmoqchimisanlar? Aka, bugun nechinchi chizgi? 20-chi. 21, 22, 23, 24, 25. Voy, siz 25-chi doğrayasizmi? Ishemalaring. Turqin ko'rmasin senlar. Sen shoshmay turlaring. Otang keladi-yu, hammasini aytaman. Senlarni joying jinnixona deyman. Keyin dadang kelsa, bularni internetga topshirib yubor deyman. Gap tamom. Internet emas buvijon, internet. Qani ko'zimga ko'rma, yo'qollar. Yo'qol dedim. Buvijon kechiring. Kechiring, yo'qol. Sudga beraman. Sudga?
Mani nabiralarimni sudga berar ekansizmi? Ha, sho'xlik uchun, ha? Nima? Voy, o'lib qolishimga ozgina qoldi-yu. Qanaqa sho'xlik, qanaqa bola? Ana, o'zi aytyapsiz-ku, ozgina qoldi. O'lmabsiz-ku. Ajalim yetmagan ekan, navoqqa tirik qolib o'tiribman. Qarang. Ay, o'rgilaysizda. To'ppa-to'g'ri aytyapsiz. Menga qarang. 40 yil sho'xlik qilsa hamchi ajali yetgan bo'ladi, bildingizmi? Yuragingiz o'lgur nimada? Siz haligi sovunni tufagimida qaqsa yonib ketadigan. Ana endi bildim. Bo'yda nima uchun enagalar to'xtab. Chidolmasligini. Men ketaman. Hozirroq ketaman. Ketmonini olib ketdi, deyman. Ketaman, lekin men bu to'xtaysiz. Sudga berib, alamimdan chiqmasam, binam shotimni boshqa qo'yaman. Bildingizmi? Voy, menga qara. Ha, menga qara. Otingni o'zgartirib, tushmoqman qo'ygin. Tushmoqman. Ha. Tushmoqman. Assalomu alaykum. Keling, marhamat. Gul olmoqchimisiz? Ha, guldasta olmoqchi edim. Sizga yordamim kerakmi? Kimga qanaqa gul olmoqchiligingizni aytsangiz, shunga qarab tavsiya qilgan bo'lardim. Yoshi, bo'y basta, rang ro'yi qanaqa? Balki qon gruppasini ham aytib berishim kerakdir. Yo'q, izlab borib qaysi kasalliklar bilan kasal bo'lganini ham bilib kelaymi? Yo'q, unaqa emas. Yaxshi tushuntira olmagan bo'lsam, uzr, bilasizmi? Gul taqdim etishning ham o'ziga yarasha qonun qoidalari bor. Masalan, bo'yi past ayollarimizga maydaroq gullar, binafsha, moychechak, lola, yoshi kattaroq ayollarimizga ana unaqa oq atirgullar, bo'yi baland, chiroyli. Menga qizil atirgul kerak. Xo'p, bo'ladi. Nechta bo'lsin? 18 ta. Hozir. Marhamat. Nimaga aynan 18 ta? Gullar juft olinmaydi. Bunisi bitta qo'shib oling. Xo'p, bo'ladi. Marhamat. Nech pul bo'ladi? Kassaga to'laysiz. Ha. Demak, bu guldasta kelishgan, chiroyli. U ham yetmagandek 18 yoshdagi qizga atalgan. Voy. Telefonini qoldiribdimi? Ey! To'xting, telefon! Telefoningizni unutib qoldiribsiz-ku. Gulni ham Qanoyi. rostmi? Nega ketadi? Ha, ma'lum. Uyga borib gaplashamiz. Hozir endi yenigani qayerdan olaman? Bir kun avallab turing. Ertaga albatta topib kelaman. Xo'p. Enaga qidiryapsiz. Telefonni eslatganingiz uchun rahmat. Enaga masalasiga kelganimizda xavotirlanmasangiz ham bo'ladi. Voy, o'zingiz bunaqa asabiylashganingizga bir xolis gap aytmoqchi edim, xolos. Yaxshi boring. Nima xolis gap ekan? Bilasizmi, meni bitta zo'r dugonam bor. Agar pulini yaxshi to'lasangiz, enagaga elchiysiz. Nima dedingiz?
Juda hojatbaror qiz ekansiz. Rahmat. Lekin bu masalani hal qilishga o'zimni ham qurbim yetadi. Rahmat. Yaxshi boring. Assalomu alaykum. Turgan kunlaringizmi? Rahmat. Voy, muncha chiroyli. Men yaxshi ko'rgan atirgulni esingdan chiqarmabsan-a? Yo'q. Voy, rahmat, bonajonim. O'tir. Tinch xotirjam bo'lsin. Turgan kunlaringizmi? Rahmat. Sog' bo'ling. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Tekshiribsizmi? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Ko'rinishingiz yomon emas. Menga qara. Maktabda darsga birinchi kelarding, to'g'rimi? Tug'ilgan kunlarimda ham har doim birinchi kelarding. Rosa kutdim-de. Keyin, 25 yilda ustozini esdan chiqargan bo'lsa, chiqaribdi desam, o'zing kirib kelding. Yo'q. Esimdan chiqarganim yo'q. Ertalabdan ishim ko'payib ketdi, vaqt topa olmay qoldim. Bilaman, ishing ko'p, bilaman. Komiljon, uylandingmi? Yo'q. Uylanganim yo'q. Tushunaman. Xotini o'lganiga 3 yil bo'ldi. Xotiningni sevarding. Senga boshqa xotinni keragi yo'q. Lekin 3 ta bolangga ona kerak o'g'lim. Agar xohlasang, o'zim senga aqlli, chiroyli qizni topib beraman. Yo'q, qidirish hojati yo'q. Taqdir bo'lsa, o'z oyog'i bilan kirib keladi. Bo'ladi. Albatta bo'ladi. Voy, qaragin, gap bilan bo'lib, hozir senga ataylab norin olib qo'yganman. Yo'q, bezovta bo'lmang. Vaqtim kam. Shuning uchun borishim kerak. Boshqa vaqt kelaman. Nuqul shoshilasan. Xo'p, sog' bo'ling. Bo'pti, kutaman-a. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy, keldingmi bolam? Yaxshi o'tiribsizmi? Xudoga shukr. O'zing yaxshi keldingmi? Va alaykum assalom. Voy, senga olib kelgan narsa mashinada qolib ketdi-ku. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Xudoga shukr. Eson-omon keldingmi bolam? Rahmat. Xo'sh, ana 3 pahlavon qani? 3 pahlavoningdan ikkitasi internat o'ynayman deb xonasida. Internet emas, oyi. Internet. Tushunyapsizmi? Internet. Menga baribir internetmi, to'g'ri. Lekin Ravshaningni ustozi kelib, ashula konkursiga olib ketdi. Aytib ketuvdi aytgancha. Xo'sh, eniga nimaga ketib qoldi? O'g'illaringdan so'ra. Voy, bugun Chinonam tomosha ko'rsatishdiki, ast qo'yaverasan. Nima qilib qo'yishdi? So'ra bolalaringni chaqir. Borib akalaringni chaqirib kelchi, qizim. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Komiljon, ovqat suvib kelaymi? Yo'q, ovora bo'lmang. Choyi o'zi bo'ladi. Qanaqasi? Ko'p. Assalomu alaykum, tog'ajon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qizim, sen bu yoqqa o't. Yo'q, o'tolmayman otajon. Nimaga endi o'tamiz? Chunki o'sha tomoshada men ham qatnashganman. Shunaqa degan. Xo'sh, yana nima qilib qo'ydinglar? Gapir! Hay. Voy. Jahliga bor bizlarni Kamol. Hech narsa qilishgani yo'q. Shu hali magnitofonni baland qilib qo'yishdi xolos. Oyi, siz nima bularni yonini ovurasiz? Menga to'g'risini ayting bo'ldi. Yonini olayotganim yo'q, borini gapiryapman. Nimaga bo'lmasa Binafsha ketib qoladi? Binafsha o'zi kasalvan ekan, bildingmi? Tappa o'zini tashlab yuboradi-ya. Tavba qildim. Skorovый помощьmi bu? Oyi, bu 11-enaga edi. 11-chi. Menga desa 111 bo'lmaydimi, a? Kasalvanti kerak emas menga, bildingmi?
Bilganingizni qiling. Rahmat buvijon. Endi sallani yoningni olmayman. Sallani deb qaragan chog'imda g'alq yolg'onchi bo'ldim. Rahmat sizga o'zimni go'zal buvijonim. Meni qarab turdi yo'qol ko'zimga ko'rinmalari. Bolalari. Ko'nglim sezib turibdi. Kimdir 12-enaga bilan tabriklaydi-yu. Qiziq, qanaqa ayol kelarkan-a? Jismoniy tarbiya ustozimizga o'xshamasa, uni ham amallasa bo'ladi. Jismoniy ustozingiz ayol kishimi? Undan ko'ra erkak bo'lgani yaxshi edi. Nega? Naq armiya deysan. Bitta o'qrayib qarasa, qandoq qilib 100 metrga yugurib borib qolganingni bilmay qolasan. Bu yaxshi-ku. Butun sinf 100 metrga yugurishga chempion bo'lasizlar. Bu sen ustozing bo'lganda, har qanday chempionlikdan voz kechib yorarding. Uni darsida, sinfxonada, mayli sinfxonani qo'y, butun sport zalni ham qo'y, butun stadionda chimim uchgani bilinib turadi. Bizni ham sinfda jismoniy tarbiya darsimizda chimim o'tsa bilinadigan darajada jimlik bo'ladi. Sani ham ustozing ayol kishimi? Yo'q, jismoniy tarbiya darsimiz sport zalda bo'ladi. Sinfxonamizda bo'lsa, hech kim yo'q bo'ladi. Hech kim yo'q bo'lgandan keyin chimim o'tsa ham bilinadi aka. Aka, shu gapingizni buvam yoki dadam eshitib qolishmasin. Tag'in 12-enagani o'rniga shu ayolni olib kelib qolsa, nima qilamiz? Qo'rqma. Uni eri, beshta bolasi bor. Bizlar bilan alohida shug'ullanishga vaqti ham bo'lmaydi. Tanishing, bu meni o'ytog'im Shohyuz. Xush kelibsizlar. Tanishganimdan xursandman. O'zi bizni sho'xligimizdan buvim bezor bo'ladilar. Endi yiqilishlari aniq. Aka, qarang, bu bizning 12-enagamiz. Yangi o'rtog'ingiz uni 12-enaga voy o'lay. Buncha xunuk bu. Oyman ketdi. Shoshma. Komol. Do'stlarni kutib o'tiribdi. Komol, bu yoqqa kel bolam. E'lon bo'yicha enaga. O'zing gaplarsan, yo'rog'ing boshqa. Assalomu alaykum. Biz e'lon bo'yicha qo'ng'iroq qilyaptik. Bizga enaga kerak. Siz? Ha bu erkak kishi ham enagalik qilar ekanmi? Avval qayerda ishlagansiz? Bolalar koloniyasida nazoratchi?
Siz bizga to'g'ri kelmaysiz. Rahmat. Hoyi. Nimalarni terib yotibsiz? Bugun kotibamga aytaman, o'zi shu ish bilan shug'ullanadi. Bugunoq enaga olib kelaman. Kelishdikmi? Men kechroq kelaman. Xavotir oldirma meni. Hop. Alo. Assalomu alaykum. E'lon bo'yicha qo'ng'iroq qilyapman. Aqloni tuzatish koloniyasida ishlaganingiz rostmi? Unda bo'lsa tez yetib keling. Iltimos, manzilimizni yozib oling. Ha. Hop. Kim? Voy, assalomu alaykum. Kiring. Va alaykum assalom, oppoq qiz. Shu xonadonga enaga kerak deyishgan edi. Lekin biz enaga Rahmat. Ha. Bo'pti. Mayli sog' bo'l. Ha, yaxshilar bilan ko'rishinglar. Hay, hop. sizni so'rab kelishdi. Kim? Qandaydir erkak. Nega hayron bo'lasiz? Erkak ham odam chaqir. Kelavering. Assalomu alaykum. Men Pahlavon Polvon bo'laman. Siz bilan qo'ng'iroqlashgan edik. Keling. Marhamat, turing. Tashakkur. Keling polvon. Qani ilohim. Tinchlik xotirjamligini bersin. Tinchlik bo'lsin. Nabiralarimga enaga kerak. Qizimni-ku o'zim evlayman. O'g'il bolalarga enaga kerak. Kechirasiz, opajon, men sizni shu yerda to'g'rilab ketmoqchiman. Enaga deb ayol kishiga aytiladi. Men har qalay erkak kishiman, shuning uchun otaga deb murojaat qilsangiz. Xuddi haligi Anvar, Zohid, Zohida, Tohir, Tohira, hokazo. Mayli, o'zingiz bilasiz. Otaga bo'lsa otaga-da. Xo'sh, endi siz meni bu talablarimni bir o'qib chiqsangiz. Mana bu xonadonda qilinadigan ishlari ro'yxati. Mana bu meni talablarim. Men roziman. Lekin siz ham meni talablarimni diqqat bilan eshitsangiz yomon bo'lmas, opajon. Hozir, xo'sh. Demak, birinchidan nonushtaga yangi sog'ilgan echki yoki sigir suti iliqqina qilib tayyorlangan bo'lsa juda ham yaxshi bo'lardi. Va momoqqina yangi so'yilgan jo'ja go'shti. Jo'ja go'shti. Xo'sh, keyin ikkita somsa. Qo'y go'shtidan, qo'y yog'idan. Duxovkada bo'lsa, uncha yoqtirmayman, tandirda pishgan bo'lishi kerak. Demak, bu nonushta. Xo'sh, keyin yoz kunlarida menga endi haligi oshqozonim sal slabroq bo'lgani uchun akroshka yoki issiq kunlarda akroshka bo'lsa, demak sovuq kunlarda mastava yoki qo'y go'shtidan sho'rva. Xo'sh, demak bu tushlik. Keyin Stop. Отставить. Axir men sizning talablaringizni hammasini indamay o'qib chiqdim. Siz ham meni talablarimni tinglang. Kechki ovqat birinchi va ikkinchi bo'lish kerak. Kechki ovqatni ikkinchisiga iloji bo'lsa oshmi, qozon kabobmi yoki haligi mantimi yoki haligi bunday domba to'g'ralgan stop, mantimi juda ham ajoyib bo'lardi, bilasizmi? Stop dedi. Undan keyin
muzlatkich albatta to'la turishi kerak. Meni yarim kechasi ovqatlanadigan odatlarim bor. Men sekingina yarim kechasi turib, muzlatkichni ochganimda hech kimga xalat qilmasdan o'zimga kerakli mahsulotlardan to'rmasang bormi sani o'zi? Stop dedim. Kerak emassan. Va talablaringdan o'rgilaysan. Muncha bu talablaring ko'p seriyali. Santa Barbaraga o'xshaydi. Hech tugamaydi seriyasi o'lgur. Ha, sani talablaringni bajarishim uchun meni o'g'lim to'rtta oshpaz yallash kerak, bildingmi? To'g'ri kelmadi. Qani, obro'ying borda, ketibotdan. Babajon, yaxshilab o'ylab ko'ring. Axir men axloq tuzatish koloniyasida tajriba olib turganman. Mana mehnat daftarchamni ham ko'rsatishim mumkin. Keragi yo'q. Hech qanaqa keragi yo'q daftarcha. Bor, yo'q. Opajon. Yo'qmading menga. Yo'q. Men sezyapmanki, bu yerda men tarbiyalashim lozim bo'lgan mahbuslar bor. Men ularni tarbiya qilmasdan keta olmayman. Men ularni albatta tarbiya qilishim. Mahbus? Sen meni nabiralarni mahbus deyapsan. Tiravaningdan tira. Qor yo'qa. Qaraqa bor. To'g'ri, shunaqa ham bo'lar ekanmi? Astag'firulloh. Ha, Komol? Ha, men. Ha. Ovqatlandingmi bola? Ha? Ayo, men yaxshiman. Yaxshi. Jahlim chiqib turibdi ozgina. O'zing bilasan, bo'pti. Enaga nima bo'ldi, enaga? Gaplashdingmi? Nima? Hayvon o'rgatuvchi? Nimalar deyapsan? Qani, meni nabiralarimga hayvon o'rgatuvchi enagalik qiladimi? Ha? Menga qarab bor. Sen men bilan hazillashma. Qachon qarsa hazillashasan? Hozir dod deyman. Kulma. Ha. Bo'pti. E'lon, qaysi? E'lon bo'l. Ya, hech kim kelgani yo'q. Kelmadi. Xavotir olma. Hech kim qo'ng'iroq ham qilmadi, kelgani ham yo'q. Ha. Bo'pti. Ha, jahlim tushadi. Bolalaring tinch, xavotir olma, tez kelgan uyga. Yo'q. Salom. Voy, assalomu alaykum. Kechirasiz, qo'rqitib olgan bo'lsam. Kecha menga tanish enagam bor dedingiz. Shuning uchun keldim. Uni yaxshi taniysizmi? Juda ham yaxshi taniyman. Bilasizmi, u shunaqa yaxshi qiz, aqlli, odobli chaqqon. U ham yetmagandek oliy ma'lumotli psixolog. Kechirasiz, telefon raqamini bering. Telefon raqamini? Hozir. 1 daqiqa. Hozir. Mana. Qachon qo'ng'iroq qilasiz? Shu bugunoq. Xo'p. Rahmat. Yaxshi boring, yeb turing. Mumkinmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tushunmadim. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xo'sh xizmat. Menga
Kamol aka kerak edilar. Chaqirtirganmidilar? Yaxshi qiz. Men hech qachon chaqirtirilmagan joyga kelmayman. Xo'jayin ham chaqirtirmagan odamlar bilan uchrashmaydilar. Marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum, mumkinmi? Ha, kiravering. Assalomu alaykum. Keling, keling. O'tiring. Men haligi enaga kerak degandingiz-ku. To'g'ri, dugonangiz qani? Ha, bilasizmi? Telefonda siz bilan men gaplashgandim. Shunaqa deng. Demak, enaga o'zingiz. Hop. Bilasizmi? Menga yolg'on gapirishganini bilsam, peshonamga muzdek ter chiqib ketadi. Siz o'zingiz ehtiyot qiling. Axir shuncha shumtakalaringiz bor ekan. Shuncha shumtakan borligini siz qayerdan bila qoldingiz? Peshonangizdagi bu shudringlarga bitta meni yolg'onim kamlik qiladi. Bilasizmi? Menga baribir yolg'onchi enaga keragi yo'q. Vaqtingizni olganim uchun uzr. Ketursiz bo'ladi. O'zingiz bilasiz. Sizga yordam bermoqchi edim xolos. Keyin bolani ham juda ham yaxshi ko'raman. Ha, o'zichi shumtaka boladan ko'ra tikanli gullarni parvarish qilish osonroq. Ha, aytgancha, vizitkani qaytarib bersangiz, endi uni sizga keragi yo'q. Mana shu qog'oz bir kun kelib, menga baxtli bilet bo'lib xizmat qiladi. Bera qoling. Bir gap esimga tushdi. Qanaqa gap ekan? Yaxshi niyatda aytilgan yolg'onni kechirsa bo'ladi. Bilasizmi? Donishmandlarning gapini tez-tez eslab turish zarar qilmaydi. O'tiring. Kim o'ylab o'tiruvding, tapurag'on? Gaping qursin. Hazillashamanda xafa bo'lib o'tirmaydingmi? Ish qilib mani nabiralarimdan xafa bo'lmayapsanmi? Voy, Safar opa nimalar deyapsiz? Necha yildan beri nabiralaringiz meni xafa bo'lish organimni yo'qib tashlashgan. Mana choy ichamiz. Shokolad bilan stressdan chiqarar ekan. Nabiralarim katta bo'lgan sari meni kuchim yetmay qolyapti. Hozirgi bola shuda, shu hammasi. O'g'limni esa parvoyi palak. Uylanish xayoliga ham kelmaydi. Safar opa gapirasizda, shunday xotinni unutish osonmi? Mana, agar men ham erga tekkan bo'lganimda, mendek xotinni erim unutolmasdi. Bizda qalarni unutish qiyin. Hazil-hazilu, lekin nabiralarimga enaga emas, haqiqiy ona kerak. To'g'ri. Voy, ana tasqarani qara. Menga erkak enaga kerak emas desam, men enaga emas, men otagaman deydi. U haligi boru o'zbek lug'atiga yangi so'z kiritmoqchi shekilli. Sirbet. Oy, Safar opa uni ishga oldigan deylik. Qalaqib boqamiz. Qo'y. Bir kuni u mahal ovqat pishirarmidim, nima balo? Ish qilib yangi keladigan enaga sabrli bo'lsin-da. Xudo xolasa yaxshi bo'laman. Do'konni olib keldim, bilasiz, yaxshi ko'rganman. Mana video. Aytingchi, tarbiyachilik masalasidagi tajribangiz qalay?
to'g'risini aytsam, nima desam ekan? Men tarbiya muassasasida ishlab ko'rmaganman, lekin jiyanim kelinimiz bilan 1 yil yashamasam ajrashamiz deb turib olishibdi. Sud ularni ajrashishiga endi hukm o'qimoqchi bo'lib turganda, yarashtirib qo'ydim. Hozir 2 ta bolasi bor, baxtli yashayapti. Bu bir. Dugonam o'zini o'ldirmoqchi bo'lib, uksusni endi ichaman deb turganda qo'lidan olib otib bordim. Hech qisi yo'q. Kechirasiz, qizishib ketimman. Nima deyotganim? Shu dugonam meni sen saqlab qolding deb haligacha rahmat aytadi. Ahmoq. Shu xolosmi? Yo'q, shu xolos emas. Buvimni bitta yaramas mushugi bor edi. Hatto o'sha mushukni ham 3 kunda fist usuli bilan qo'lga olganman. Hozir meni ko'rsa, qorasini ham ko'rsatmaydi. Usuli qanaqa bo'ladi? Bu oddiy usul. Yo'q, siz unaqa xavotirga tushmang. Men jonivorlar bilan odamlarning farqiga yaxshi boraman. Bolalaringiz tarbiyasida menga bemalol ishonsangiz bo'ladi, pushaymon bo'lmaysiz. Oya. Topdim. Ertaga ishga chiqadi. Xo'p, borganimda gaplashamiz. Xo'p. Demak, ertaga ishga chiqaman. Voy asaltoylarim, choy ichayapsizlarmi? Voy asallarim. Shohruxjon, yaxshi yuribsizmi bola? Siz ham kattamisiniz? Voy zo'rgisi. Opang yaxshimi? Sizga katta salomni yubordilar. Voy salomat bo'lsin, salomat bo'lsin. Mendan ham salom aytdi, xo'pmi bolam? Endi gap bundoq. Bolatoylar, bugun uyimizga yangi enaga keladi. Olaysan. Uxlaysan. Dadang qiynalib ketdi-ku axir. Qani yana bitta muammo chiqarlaring. Ko'rasanlar mani. Endi ko'rasanlar mani. Bu biz hech narsa qilganimiz yo'q-ku, Shunaqa qilganingiz yo'q. Hamma ishni sen qilasan. Qitmirlarni boshlig'isan sen, bildingmi? Buvi, keladigan enagani sog'lig'i haqida tibbiy ma'lumotnomasi bor ekan. Har ehtimolga qarshida buvijon. Nima edi? Endi bu ham Binafsha opamga o'xshab dumalamasin deymiz-da. Binafsha opangni dumalatgan kim bo'ladi? Siz bo'lasiz-ku, Siz-ku dumalatgan. Xiyyatsizlar. Binafsha opamning yuragi o'zi yomon ekan-ku, o'zingiz aytdingiz-ku, yuragi sal yomonroq ekan deb. Salla qildilaring shuni yuragini yomon qilib, Endi odam uyaladi ko'chada ko'rsa o'shani. Voy. Ana, yangi enaga ham keldi. Ochmaysa ham eshikni ochmaydi. Nat o'tiribsan? Bor eshikka qara. Telefon-ku buvijon, eshikni qo'ng'irog'i bilan telefonni farqiga bormayapsizmi? Farqiga siz borasiz-da. Telefoning o'lsin sani bola. Ertalabdan kechgacha jiring. Mana bo'ldi, buvijon qo'ydim mana. Roshanimning yo'qligi shundoq bilinyapti. Bujon, Yo'shan akam qachon keladi? Sog'inib ketdingmi bolam? Ro'shan akam bo'lganlarda hozir yangi enagani hozir boplab kutib olar deydi. Qarang-a. U siz ham boplab kutib olamiz, mana ko'pchiligimiz-ku. Keling bo'lsin, sani esing yo'q, sani esing yo'q. Nima bujon? Yangi keladigan enagani yaxshi kutib olaylik deymiz-da. Qarang-a. Voy bolajonim, halicha Roshan akang konkurslardan birinchilikni olib guldastalar bilan kirib qoladi. Roshan akam birinchilikni oladilar. Men bilaman buni. Iloyim, aytganing kelsin. Menga qara, aytganday. Sani musobaqalaring tugayaptimi, yo'qmi? Musobaqalarimmi? Hali beri tugamaydi buvijon. Yaxshi. Hali bor degin,
Bo'lmasa onangga telefon qilgin. Menga qara. Biznikiga kelsin. Yangi yilni hammamiz birgalikda kutamiz. Bo'ptimi? Hammamiz birga, ya? Qani, hammang joyingga. Bularga qarab tur, ko'z quloq bo'l. Qani ilohim, tinchlik, xotirjamligini bersin. Xudoy hammangga insof bersin senlarga. Amin. Allohu akbar. Qani tur bola. Sen opangga salom degin, xo'p bola. Voy o'rgis, tur opa. Kelsin. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oyi, yaxshi o'tiribsan? Ha, yaxshi kelding. Rahmat, yaxshi. Oyi, Hı? sizga ikkita yangiligim bor. Ha, yana nima ishlarni boshlab yuribsan? Qaysi biridan boshlaylik? Ha, oyi. Ha? Yaxshisidan boshlayman, yomonidan boshlayman. Albatta yomonidan boshlaysan-da. Qaniki? Hozirgina choy damladim. Yaxshisidan. Yo'q, yomonidan boshla. Yaxshisidan boshla, oyijon. Yomonidan boshla. Xo'p, shuni o'zingiz xohladingiz. Ishdan bo'shadim. Voy bo'lay. Nimaga ishdan bo'shaysan? Ha, o'zingni ishingni yaxshi ko'rasan-ku qizim. Gul do'konida ishlayman, gullarni juda yaxshi ko'raman deb ishga kirgansan-ku. Nimaga bo'shaysan? Oyijon, boshlig'imiz o'rnimga o'zini jiyanini qo'ysa, Tabassumxon boshqa ish qidirishingizga to'g'ri keladi. Xayr deb tursa, nima qilishim kerak edi? Keyin siz bunaqa birpasda olov bo'lib qizishib ketmang. Ha, qizishmay nima qilay bolam? Gapingni qara. Oyijon, yo'laki yangi ish ham topib keldim. Bu yaxshi xabarim. Voy bo'lmasa. Ishga ham joylashdingmi? Qani gapirchi? Qanaqa ish ekan? Bir xonadonga enaga bo'lib yollandim. O'zing bola bo'lsang, qanaqasiga sen enaga bo'lasan, a? Qanaqasiga enaga bo'lasan? Tajribang ham bo'lmasa, nima sen bola boqishi shunchalik oson ish deb o'ylayapsanmi? Oyijon, yozda bolalar oromgohida tarbiyachi bo'lib ishlagandim-ku. Maqtov yorug'lar olib kelgandim. O'shadachi 35 ta bolani shunaqa tarbiyalab qo'yganmanki, haligacha ishga chaqirishadi. Hay bolam. U ishing boshqa, bu ish boshqa. Nechta bola ekan? Haligi bolalarni ko'rsangiz, bir ham shirin. 3 ta farzandlari, bitta jiyanlari bor ekan. Ha, aytgancha, maoshi ham yomon emas ekan, oyi. Sen o'ylab gapiryapsanmi? Birovni bolasiga enagalik qilish osonmi? Oyijon, siz haligi bola... Jon bolam, gapimni bo'lma. Men seni birovni uyida enaga bo'pmas. O'zingni bir yaxshi xonadonga kelin bo'lib tushishingni xohlayman. Shirindan shirin farzandlarning onasi bo'lishingni xohlayman, bola. Oyi, qo'shningiz remontini qachon tugatadi? Bilmadim, seni remontga ishing bo'lmasin. Xo'sh, Xudo xohlasa oyijon, u kunlar ham keladi. U kunlar kelguncha buni repetitsiya qilib turaman. Amaliyot. menga qara, Oyijon, telefon qildi. Kim telefon qildi? Ovqat mingan shahzoda yo'lda ekan. Kelgunimcha ishlab turgin dedi. Ishlab tur-yu, oyi. Menga qara bola. Seni bu xarakteringda hech qaysi yigit yoqtirmaydi. Xarakterimga nima qildi? Nima qildi deysan, bola? Yaxshi bilan yomonni farqiga bormaysan. Kimga bo'lsa kulib gapirasan. Bilasanmi qizim? Kulib gapirgan qizlarni yigitlar yoqtirmaydi. Yengiltak deb o'ylaydi. Oyijon, o'sha kulib gapiradigan qizlarni yoqtirmaydigan yigitlarchi, qovog'idan qor yog'ib turadigan zahar xotinlarni o'sha odatlariga ko'nib yashayversin. O'shalar ahmoqlar. Donishmandlarimizni bir gapi bor, oyijon. Yaxshilikni kular yuzli, shirin so'zli, xushro'y odamlardan qidiringdim. Oyijon, xotiravermang. Tabassumxon baxtini tabassumi bilan topadi. O'zim o'rgilay sendan, jonim bolaman. Iloyi baxtingni topgin. Menga qara. Men sen enagalik qilmoqchi bo'lgan xonadonga borib, uy egalari bilan yaxshilab tanishib kelaman. Sen tarbiyalamoqchi bo'lgan bolalarni ham ko'rib kelaman. Xo'p, oyijon, ishonmayapsizmi? Bemalol. Yo'q, ishonyapman qizim. Mayli. Qani bo'l. Men ovqatga qaray. Voy, Xudoga shukr. Oyijon, nima ovqat? O'zing topchi, sen yaxshi ko'rgan ovqat. Osh. Ha, osh qizim, osh. Xudoga shukr. Mahmud Saidovich. Keldingizmi? Shunaqa charchadim. Odam shunaqa... So'ragan ma'lumotlar. Ko'chada odam shunaqa ko'p. Uyda o'tirishmaydimi?
yengil bo'lsa ishlari bilan shug'ullanmaydimi? Hamma ko'chada. Bu yerga o'tadi, bu yerga o'tadi. Charchab ketdi, boshlari aylanib ketdi. Hatto ertalabdan o'zimga qarashga vaqtim ham bo'lgani yo'q. Kamol Saidovich, yana nimaga siqilyapsiz? Sizni bu ahvolda ko'rsam, yurak bag'rlarim isilib ketadi. Sizni farzandlaringizga yosh, go'zal ona kerak. Ona mehri kerak ularga demoqchi edim. Yolg'izlik, Kamol Saidovich aka, bilsangiz, yolg'iz Xudoga yarashadi. Mana Sapurayam ham bekorga siqilmanglar-ku. Chunki siz hali ham yosh bolaga o'xshaysiz. Men o'zimni o'ylab siqilayotganim yo'q. Qog'oz narxi yana oshib ketdi. Yaqindagina bosmaxonaning xizmat haqqi oshuvdi. Endi bunisi yetmay turibdi. Buvijon! Assalomu alaykum, o'rgilsin. Voy, bugunay o'rgilsin, sendan javolim keldimi? Hozirgina eslab turuvdim. Buvijon, bu sizga. Voy, Bu birinchilik oldim, buvijon. voy, bugunay o'rgilsin. Voy, qara, voy, hozirdan qo'ng'iroq qilib. Ruslan, tabrik qilayman. Birinchilikni his qilib o'zing kuching bilan oldingmi? Yo tanish bilishlik bo'ldimi, ha? Shunaqa durasan. Voy, bo'ldi, hozir. To'xtanglar. Yangi yiliga kelarkan. Aka, Ha? mana boraymi? Nimaga siqilasiz? Men borman-ku. Agar amakimga bir og'iz aytsam, boshqa ba'zi gaplashib beradi. Siz hozir Kamol Saidovich boshqa narsa haqida qayg'urishingiz kerak. Masalan, o'zimizning shaxsiy tipografiya haqida. Agar biz o'zimizning shaxsiy tipografiyamizni ochsak, hamma ishlarimiz zo'r bo'lib ketadi. Chunki mana gazetamizning tiraji oshganmi? Oshgan. Shunga qarab boshqa gazetalar ham biz bilan ishlashni xohlaydi. Keyin buni ustiga agar o'zimiz taklifnomalar, vizitkalar, bukletlar chiqarsak, ana sizga qo'shimcha daromad, Kamol Saidovich. To'g'ri. Siz juda ham aqlli ayolsiz. Bilaman. Bilasizmi, men sizni sinimdek bilaman. Qilishmon oz qoldi. Fotograf bilan dizaynerimizni qo'lini tushirmaganda tipografiyamiz allaqachon ishga tushgan bo'lardi. To'g'ri aytasiz. Kamol Saidovich, siz haqsiz. Agarda o'shanda ana shu qo'shmachi ayol haqidagi maqola esizdami? Boshqa odam qurib qo'yganda ular Chorsuda meva furushlik qiladigan ayolning suratini olishgan. O'shanda katta janjal bo'lib ketgan edi-ya. Oxiri nima bilan tugagandi? Kattagina jarima to'ladik. Uzrli maqola yozdik. Xullas zo'rg'a qutuldik. Hamma pulimiz ketgan. Kamol Saidovich, men bir narsani tushunmayman. Internetni H harfini ham bilmaydigan ayol, bizneswoman qanday qilib internetda paydo bo'lib qolgan? Bozorda kim ko'p? Chet elliklar ko'p. Bir chet ellik tasodifan uni suratga olgan. Keyin internetga joylashtirgan. Bizni yigitlarimiz esa chet el saytdan uni ko'chirib olishgan. Ana, Shunaqa qilib gazetaga chiqib ketgan. men har doim aytaman, ehtiyotsizlik yaxshilikka olib kelmaydi. Bu ehtiyotsizlik emas.
Bu farosatsizlik. Ko'ring. Komazergich, sizning telefonga so'rashyapti. Kim? E'lon bo'yicha enagalik haqida. Ha, to'g'ri. Bilasizmi, siz o'zingiz sekingina tushuntirib yuboring. Enagani ishga olib bo'ldik deng. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Ha, aytgandek. Mana uni Saidovich, uyda ham yengilinglar bormi? ha. Bilasiz, bolalarimni yarim soatga ham